Qarang, sizni qo'lingizda 600 dollar pul bor. Mana shu stolimda ikkita iPhone turibdi. Bittasi iPhone 14 Pro, ikkinchisi esa iPhone 13 Pro Max. Ikkalasi narxi bir xil 600 dollar. Qaysi birini sotib olishga arziydi? Mana shu narsaga men javob beraman, ya'ni o'zimning subyektiv fikrlarimni aytaman. Siz esa videoga like bosib qo'ying. O'zi aslida iPhone 13 Pro Max bilan iPhone 14 Pro ni ishlashda katta farqi yo'q, lekin ko'zga ko'ringan men funksiyalarni sizlarga aytib o'tib ketaman. Xo'p, iPhone 13 Pro Max da qo'shib bo'lsa, bunda esa iPhone 14 Pro da yengicha, ya'ni dinamik orolga ega. Va kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak, ko'pchilikga kamerasi yoqadi o'z iPhone'da. Xo'p, iPhone 14 Pro da 48 megapikselda rasmiy tushira olasiz. iPhone 13 Pro Max da esa 12 megapikselda. Kino effekt rejimi ham ikkalasida ham farqi bor. Ya'ni kino effekt rejimida 13 Pro Max da Full HD 30 ta kadr tushira olasiz. iPhone 14 Pro da esa 4K 30 fps da videoga tushira olasiz. Optik zoomlarda ham farqi bor. 13 Pro Max da 0.5x, 1x, 3x bo'ladigan bo'lsa, kamerada ham va video rejimida iPhone 14 Pro da esa 0.5x, 1x, 2x bor va 3x bor. Action rejimi ham bor, ya'ni 14 Pro da, ya'ni videoga tushirayotgan paytingizda stabilizator yanada yaxshiroq bo'lgan 208K formatda tushira olasiz. Bunda esa 13 Pro Max da action rejimi yo'q. Endi batareyalarga keladigan bo'lsak, iPhone 13 Pro Max da 4300 mAh lik batareya joylashtirilgan. iPhone 14 Pro ga esa 3200 mAh lik batareya joylashtirilgan. 13 Pro Max batareyasi 14 Pro ga qaraganda ancha ko'proqqa yetadi. Shaxsan men o'zim ishlatib ko'rganman, ikkalasini ham bilaman. Xo'p, ekranlari ham bir xil, OLED ekran 120 Hz da ishlaydi. Qo'yib bersa 600 dollarga qiyin tanlov aslida, lekin men iPhone 13 Pro Max tanlagan bo'lardim. Chunki nimaga? Men ko'p telefondan foydalanaman. Telefon menga ko'proq xizmat qilish kerak va batareyasi juda ham katta ahamiyatga ega men uchun. Agarda siz uchun batareya muhim emas, menga kamera muhim desa, siz iPhone 14 Pro olganingiz yaxshiroq. Agarda siz batareya ko'proq yetib bersin desangiz, 13 Pro Max olganingiz ming marta yaxshi. Nimaga o'zi bunaqa kontent qildim? O'zi Pro bilan Pro Maxni solishtirib bo'lmaydi, o'zi aslida katta farqlari bor, ya'ni batareya tomonlama ham farqi bor. Aslida ko'pchilik mana shu narsani so'raganligi uchun, ya'ni iPhone 14 Pro sotib olaymi yoki 13 Pro Max sotib olaymi, narxi ikkalasi bir xil, tanlashga qiynalmayman deganligi uchun mana shu maxsus kontent chiqardim. Obzor yoqqan bo'lsa, like bosib qo'ying va videoga like bosib, mana shu videoni iPhonechi do'stinglarga jo'natib qo'yinglar.